Assalomu alaykum barchaga. Bugun yana biz sizlar bilan tez o'qish mahorat darslari uchun ajoyib mashg'ulotlarimizni namoyish etamiz. Albatta bu sizlar uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Demak, boshlaymiz. Bizning bugungi mashqimiz suv vokalizatsiyani artikulyatsiyani bartaraf qilishga qaratilgan bir nechta qo'shimcha mashqlar. Suv vokalizatsiyasi artikulyatsiyaning o'zi nima? Ya'ni biz kitob o'qish davomida ovozimizni chiqargan holatda yoki pichirlagan holatda yoki hech bo'lmaganda ovozimiz chiqmagan yoki pichirlamagan taqdirimizda ham ichimizda o'qiyotganday bo'lamiz, lekin baribir nutq bo'ylamlari, tovush mushaklarini ishlatayotgan bo'lamiz. Shuning uchun ham kitob o'qish davomida odatda birozdan so'ng, demak, o'sha og'iz bo'shlig'imizda yoki mana bo'g'zimizda qanaqadir og'riqlarni his etgandek bo'lamiz va bu jarayonda kitob o'qishda biz o'zimizni toliqtirib qo'yamiz. Suv vokalizatsiyasini yo'qotish orqali nafaqat tovush bo'ylamlarini charchamasligi, balki so'zlar o'qish tezligimiz ham anchagacha ortishi mumkin. Sababi suv vokalizatsiya ta'sirida mexanik jihatdan har bir so'zni talaffuz qilish uchun ma'lum bir vaqt kerak bo'ladi. Suv vokalizatsiyani yo'qotish orqali esa mana shu vaqt yo'qotiladi. Ya'ni biz qisqa fursat ichida ham ko'plab so'zlarni o'qishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, qanday qilib suv vokalizatsiyani yo'qotish mumkin degan savol sizlardan albatta uchrayapti. Ushbu savolingizga hozir javob beramiz. Birinchi navbatda kulgili bo'lishi mumkin oddiygina saqich yoki mana orbitdan foydalangan holatda ham ushbu mashqni amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni bitta orbit bilan olamiz. Buni chaynagan holatda, ya'ni demak saqichni og'zimizda tutgan holatda kitobni o'qishga harakat qilamiz. Bu paytda o'z-o'zidan bizni og'zimizda faqatgina saqich bo'lganligi uchun so'zlarni takrorlashga hojat qolmaydi. Shu jihatdan, demak, ozgina yordam beradi. Ikkinchi mashqimiz esa mana qalam mashqi hisoblanadi. Bu o'zimiz ishlatadigan qalam. Qalamni olgan holatda ushbu qalamni gorizontal holatda, ya'ni tishlarimizni tishlab turishimiz kerak bo'ladi. Xuddi mana shu holatda tutib turgan holatimizda kitobni o'qishga harakat qilamiz. Bunda albatta ko'rsatkich barmoqdan foydalanishimiz kerak bo'ladi, chunki ko'rsatkich barmoq bilan birgalikda qalam mashqi bajargan paytimizda so'zlar ketma-ketligida adashib ketmaymiz va o'z-o'zidan og'iz bo'shlig'imiz yoki lablarimiz so'zlarni talaffuz qilish uchun harakatga kelmaydi, chunki qalam bilan band qilib qo'yganmiz. Demak, bu usul ham ancha yaxshi yordam beradi, mexanik jihatdan tovush chiqishini oldini oladi. Va uchinchi bir mashqimiz esa bu albatta miya bilan bog'liq bo'lgan mashq, ya'ni biz kitob o'qiyotgan paytimizda artikulyatsiyani ishlatmaslik uchun miyamizda birdan o'ngacha va o'ndan birgacha ketma-ketlikda takroriy ravishda sanash mashqini amalga oshiramiz. Lekin bunda e'tibor berayotgan jihatimiz miyamizda sonlarni sanash paytida diqqatimizni baribir kitobdan uzmaslikka harakat qilishimiz kerak. Va mana shu mashqlarni bajarish orqali artikulyatsiyani bartaraf etish mumkin. Faqatgina eslatib o'tamiz, doimgidek mashq va mashqlarni doimiy ravishda takrorlash natijasida sodir bo'ladi. Demak, guvoh bo'lganingizdek, biz ushbu videolavhamiz orqali kitob o'qish jarayonida regressiyani yo'qotishga qaratilgan bitta qo'shimcha mashqni ko'rsatib o'tdik. Albatta, siz ham buni mustaqil ravishda takrorlab ko'rishingiz mumkin. Faqat bitta narsani alohida e'tiborga olishimiz kerak, ya'ni mashqlarni takror va takror bajarganimizdan so'nggina uni natijasini kuzatishimiz, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun takror mashq bajarishdan aslo sizlardan keyingi videolavhalarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Kitob o'qishni aslo kanda qilmang.